Xalqimiz azal azaldan bir biriga tayanch bo'lib, mehr muruvvat ko'rsatib yashashni odamiylikning oliy mezoni deb bilgan. Ayni shu olijanob fazilatlar bizlarni doimo yagona xalq, yagona millat etib birlashtiradi. Hayot sinovlari va qiyinchiliklarni yengib o'tishda beqiyos kuch quvvat beradi. Yurtimizda, butun dunyoda tinchlik, barqarorlik hukm sursin. Odamlar, xalqlar o'rtasida do'st birodarlik, o'zaro hurmat tuyg'ulari ustuvor bo'lsin. Kuchlilar ojizlarga tayanch, saxovatpeshalar muhtojlarga yordamchi, yoshlar qariyalarga g'amxo'r bo'lsin. Dinimizda belgilab bergan to'g'ri yo'ldan og'ishmay, ayni paytda zamon bilan hamnafas yashaylik. Iloyim, hayotimiz doimo mana shunday munavvar, fayzli va barakotli bo'lsin. Yurtimiz tinch, mehnatkash, oliyjanob xalqimiz hamisha omon bo'lsin.